zerikib qolmadinglarmi bugungi ko'rsatuvimizda toshbaqlar haqida ajoyib ma'lumotlar tayyorlab qo'yganman lekin sizlar biladigan oddiy toshbaqa emas katta bahaybat lezerbat toshbaqa haqida gaplashamiz hozir biza oroldamiz qiziqarli bo'ladi degan umiddaman ketdik tog'dan pastga tushgunimcha sizlarga bir ikkita ma'lumot aytib o'tmoqchi edim toshbaqi bo'lgandan keyin tosh ham bor to'g'rimi lekin olimlarning aytishicha bundan 230 yuz o'ttiz million yilcha avval toshbaqalar toshsiz baqi bo'lgan ekan o'shanda ularni nima deb atashganlarini bilmaymanku lekin bu, bu toshsiz baqalar judayam katta bo'lgan ekan <tip> hozirgi kunga kelib uzunligi 2 metrdan oshiq og'irligi esa taxminan 1 tonnani tashkil qiladi bu terli toshbaqalar aynan o'shalarning yagona avlodi bo'lib qizil kitobga kiritilgan terli toshbaqa butun yer yuzidagi eng katta toshbaqa hisoblanadi bu jonzot toshbaqalar turkumiga va sudrali yuruvchilar sinfiga kiradi toshbaqa o'ziga xosdir uni dengiz toshbaqalaridan qarindoshlari bo'lib ular unga biroz o'xshaydi ammo bu o'xshashlik minmaldir ko'rinishiga ko'ra dengiz telli tashbaqasi yoqimli va maftunkordir u hatto zarrasiz ham ko'rinishi mumkin bu uning og'zi ochilgunga qadar uning og'zi ustaliga o'xshash bir nechta o'tkir tishlardan iborat bo'lib bunday og'izni ko'p yirtqich hayvonlarda ham uchratish qiyin sotik tishlari uning og'zini qizil o'ngach va ichaklarini to'liq qoplaydi bu dahshata og'iz misol o'g'iz ekanda toshbaqaning oldi qanotlarida tirnoq yo'q qanotlarining uzunligi uch metrcha bo'ladi yurak shaklidagi qobiq tepaliklar bilan tojlangan ularning tepa tomonda yettita qornda esa beshta toji bor toshbaqaning boshi katta u hech qachon boshqa toshbaqalarga o'xshab boshini qopoq ostiga tortmaydi barcha sudraluvchilar orasida terli toshbaqalar parametrlari bo'yicha dunyoda 3 o'rina turadi qo'rqinchli ko'rinishiga qaramay bu toshbaqalar asosan meduza bilan oziqlanadi va orada o't bo't kichik baliqlar bilan ham oziqlanib ketaveradi terli toshbaqa suv osti sho'ng'ishda juda yaxshi agar xavf tug'ilsa bir kilometr chuqurlikka ham sho'ng'a oladi ayniqsa oldingi suzgichlari juda baquvvat bo'lib harakatlarni boshqarish uchun orqa oyoqlardan foydalanadi <Sessizlik> suvda ular kattalikka qaramay silliq va chiroyli suzib harakat qilishadi lekin quruqlikdagi harakatlari sekin va bashunaqaydir toshbaqa yolg'iz yashashni afzal ko'radi ular gali bo'lib yashaydigan jonzot emas bu ajoyib mavjudotlarni topish juda ham qiyin ba'zida toshbaqaning kattaligi ham okeanda ish bermaydi va tabiatda o'zining mumkin bo'lgan dushmanlari bilan jangga kirisha oladi bunda oyoq qo'llari va kuchli jag'larini ishga soladi toshbaqalar sayohat qilishni yaxshi ko'rishadi ular judayam uzoq masofani mo'ljalga olishadi qancha deysanmi taxminan yigirma ming kilometrni bosib o'tishlari mumkin jonivor butun koinotdagi eng tezkor suzranuvchi hisoblanadi u taxminan o'ttiz besh kilometr soat tezlikka erisha oladi ushbu natija ginnisning rekordlar kitobiga kiritilgan ekan delli tashbaqaning yashash hududi atlantika hind va tinch okeanlarda joylashgan uni islandiya lambrador norvegiya britaniya orollari qirg'oqlarida uchratish mumkinteshbaqaning butun umri suvda o'tadi faqatgina ko'payish davrida quyuqlikka chiqadi ulg'och toshbaqa suvdan chiqib qum uzra yuqoriga sutura oladi u buni orqa oyoqlari bilan bajaradi va ma'lum bir masofada to'xtab orqa oyoqlari bilan chuqur qazadi. Azizlarim, bu videoyimni ko'p odamlar ko'rish uchun layk like bosishni va obuna bo'lishni unutmang ba'zan bu chuqurlik bir metrdan oshadi urg'ochi toshbaqa shu chuqurlikda o'ttizdan bir yuz o'ttiztagacha tuxum qo'yadi tuxum qo'ygandan so'ng toshbaqa ona qumbilan ko'madi va bir vaqtni ichida zichlab tekislaydi Bunda xavfsizlik choralari toshbaqaning tuxumlariga yirtqichlar tomonidan zarar kelmasligini ta'minlaydi ular <tıklar> bir yilda 3 to'rt marta shunday tuxum qo'yadi qizig'i shundaki bu toshvaqalar takroriy tuxum qo'yish uchun aynan o'sha joyga yana qaytib kelaveradilar bu kichik toshbaqalarning hayoti juda hayratlanarli ular tug'ilganidan keyin bir metr chuqurlikdagi undan o'zlari kavlab tepaga chiqishlari va tez harakatlanib suvgacha bo'lgan masofani bosib o'tishlari kerak aks holda yirtqich hayvonlarga ziyofat taomi bo'lishi mumkin natijada yangi tug'ilgan suzaruvchilarning hammasi ham muammosiz okeangacha yetib borolmaydilar ana shunaqa o'rtoqlar bu ajoyib jonivor haqidagi ma'lumotlarim o'z nihoyasiga yetdi Keyin ko'rsatuvimizgacha ko'rishguncha xayr xayr Tu cuerpo lento, me lento, así con todo sentimiento. Ven, menina, no me dejes lento. Cierra los ojos y vivamos el momento. Baila conmigo hasta que.